Bismillahirrahmanirrahim. İnnel hamdalillahi nahmeduhu ve nestaînuhu ve nestağfiruh. Ve na'ûzu billahi min şurûri enfusina ve min seyyiâti a'mâlinâ. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlilhu fela hâdiye leh. Ve neşhedü en la ilâhe illallah vahdehu la şerîke leh ve neşhedü enne Muhammeden abduhu ve resûlüh. Amma ba'd. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi teâlâ ve berekâtuh. Alloh subhanahu va taoloning asmol husno silsila darslaridan birodarlar, bugun As-Subuh ismini dars qilgan bo'lamiz. Alloh taoloning go'zal ismlaridan As-Subuh. As-Subuh ismi payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning hadis shariflarida vorid bo'lgan. Oysha onamiz roziyallohu anhodan bu hadis Imom Muslimdan keltiriladi. Oysha onamiz aytadilar: كان يقول في ركوعه وسجوده سبوح قدوس رب الملائكة والروح. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem özünün rükûları ve secdeleri de سبوح قدوس رب الملائكة والروح derediler. Yani mazmunu melekelerinin ve ruhunun Rabbisi bo'lgan Allah pokdir ve mukaddesdir. Bana namazda rükuda, secdede Subhan Rabbiyal Azim, Subhan Rabbiyal A'la deyimiz. Yani şu Subhanek sözü Subuh ismiden alınıyordu. As-Subuh'nin manası. As-Subuh tasbih sözüden alınken. Tasbih uluğlaştık ve pakilaştık yani. Allah Azze ve Celle siz bilen bizge özünü zikir kılıçlıkını buyurdu. Köp zikir kılıçını buyurdu. Estağfirullah. Billah. Ya eyyuhallezine amanu zikurullaha zikran kesira. Ey müminler, Allah'ını köp zikir kılıyorlar. Köp. Bu yerde buradalar büyürük. Bu büyürük fiili. Yani siz bilen bizge Allah'ını köp zikir kılıçlık vacib boladı. Lazım ve labud boladı. Köp zikir kılıçlık kişini imanıge, takvasıge dalalat kıladı. Çünkü münafıklar hem Allah'ını zikir kılışken, lakin az zikir kılışken. وَلَا يَذْكُرُونَ اللّٰهَ اِلَّا قَل۪يلًا. Ular Allah'ını cüda hem az zikir kılışadı. يَا اَيُّهَا الَّذ۪ينَ اَمَنُوا ذُكُرُوا اللّٰهَ ذِكْرًا كَث۪يرًا. Ey müminler, Allah'ını köp zikir kılıyorlar. Ne madde bu öyleyseler? Ne işte köp diye yaptı. Bana zikirlerimiz var. Resulullah bana duanı 100 metre etkenler, bana tasbihati 100 metre etkenler, bana 200 metre etkenler. Anasımda Malik'den vaat hadiste, kim kul huvallahu ahad surasını her günü 200 metre okusa 50 yıllık günahları bozuyam, avvalki günahları keçirilirdi diyenler. Bana sanakı var. Anasımda Malik'den sahih hadis bu. 20 metre vakti yetedi. Ama yaş kettelerimiz, aynıysa bana şey, kul huvallahu ahad bilasılar, 200 metre oku birin künde 50 yıllık günahlar keçirilirken. Zikir alakada teyme buradalar. Bu tasavvuf tekişliğin ise de bu. Tasavvufta aynı buradalarımız düşünmeyen için küfür şirk, küfür şirk de orada. Tasavvufta asli özünü okuyorlar da. Cebrail aleyhisselam'ın hadisi Ömer'in Hattab'tan. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bilen birge oturgen edik. Saç sakalları kapkara, kiyimleri apak kişi tosetten kirip gelip Resulullah'ını aldı gibi bari oturup tizzasını tizzasıya tekezip saval soradı. İslamlı mı? İmanlı mı? İhsanlı mı? Bu hadisini Ömer ibn Hattab rivayet kılı yaptı. Yani Ömer ibn Hattab hadislerde az rivayet kılı yaptı. Çünkü ötüp etken bu kişi. Muhaddisler hadisi kuşa. İkincisi bu hadisinin kadrını balat kılı yaptı. Cebrail aleyhisselam özü keli yaptı. Adam suratı da. Yakşırak İslam kalışırlar için adamlar. Şunda dinimizi üç kısım gibi bölüp yaptı. Ayçi mümkün olsa. İslam, iman, ihsan. İslam ne ekenliğine örgütlediğin ilim fiqh deyiladi. Halal haram mümkün mümkünmez, mubah makir müstakira. İman ne ekenliğine kaysi ilim örgütledi? Akide. Yani bana üçüncüsünü ne kılamız? Sufi, tasavvuf, tarikat dese şirk, küfür deyilganlarımız var da düşünmegenliğimiz için. İnsan adatta özü bilmegen nasıl ki düşmanlık kıladı. Tasavvuf, buradalar. Üçüncü, Cebrail aleyhisselam sorarken, ihsan neme ikenliğini örgütü adıken ilim tasavvuf deyiladi. Bana şu tasavvuf degen ilimden uzaklığımız için
qalblarimiz qatib ketgan. O'shuning uchun namozda turganimizda nechinchi rakatdaligi esimizdan chiqib qoladi. O'shuning uchun quloq qoqishimizga haqlarimiz, qarzlarimiz esimizga tushadi. To'g'rimi? O'sha tasavvuf, qalb, nafs tarbiyasi yo'qligi uchun qattiq dil bo'lib ketdik. Qarasang, tuppa-tuzi namozxonga o'xshaydi, lekin odobini, axloqini qarasang, ko'chadagi johillardan farqi yo'q. Nimaga? Tasavvufni inkor qilib qo'ygan. Sizlar o'zingizlar ham kitob o'qib ko'ringlar-da. Har qanday buloq chiqqan joyda toza bo'ladi suvi. Keyin oqib 1 km, 2 km oqqandan keyin chang tushadi, loy tushadi. O'sha joydan emas, chiqqan joydan ichin suvdi. Shuning uchun shart inkor qo'ymanglar birodarlar. Bu hadisda dinni 3 qismga bo'lib berdi ilmini. Fiqh ilmi, aqida ilmi, tasavvuf ilmi. Qalbning musaffoligi, nafsning pokizaligi haqidagi ilm. Shuning uchun payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam aytadilar: "Bari'a minan nifaqi man aktsara min zikrillah." Allohni ko'p zikr qilgan odam nifoqdan omon bo'ladi. Qaytaramiz. Allohni ko'p zikr qilgan odam nifoqdan omon bo'ladi, munofiqlikdan. Chunki aytdik-ku, "Vala yazkurunalloha illa qalila." Munofiqlar ham Allohni zikr qilgan, faqat ozgina zikr qilgan. Ey iymon keltirganlar, Allohni ko'p zikr qilinglar. Mana endi Alloh taolaning Subbuh ismini dars qilyapmiz. Subbuh, as-Subbuh ismi tasbih so'zidan olingan ekan. Mana endi tasbih aytishligimiz ham birodarlar haqiqiy bo'lishligi kerak. Alloh taolani har qanday aybi nuqsondan, kamchiligidan poklashlik degani. Subbuh, ya'ni Alloh. Uni poklash kerak, uni ulug'lashlik kerak. Lekin siz bilan biz har qancha Alloh taologa tasbih aytib, u zotni poklamaylik aybi nuqsonlardan, bizi aytgan tasbihimiz lozim bo'lganchalik tasbih bo'la olmaydi. Har qancha ulug'lamaylik, biz baribir kerak bo'lganida qilib ulug'lay olmaymiz. Chunki bizi o'zi nuqsonligimiz tayin, biz nuqsonli bo'lganimizdan keyin qilgan ishimiz ham nuqsonli bo'ladi, birodarlar. Kechqurun qiyomul layl namozini o'qib, ertaman kekkayib yurgandan ko'ra g'ururga ketib, kechqurun tahajjud namoziga turaman deb uxlab qolib, ertaman turib xijolat bo'lib turganingiz afzal. Tushunarlimi? Sizni g'ururga olib boradigan savobli amaldan ko'ra bo'yningizni egilib Allohning oldida xokisorlikka sabab bo'ladigan gunoh afzal bo'ladi. Gunohni yashirmayapman men. Sizni g'ururga, kibrga olib qo'yadigan savobdan ko'ra xijolat olib uxlab qolpan, qilolmayapman deb bo'yningizga egilib turganingiz yaxshi. Butun mavjudotlar Allohga tasbih aytsa ham birodarlar kifoya qilmaydi. Ularning aytgan tasbihlari Allohning azamati, ulug'ligiga yarasha bo'la olmaydi. Chunki bandalar Alloh taoloning azamati, ulug'ligi qanchalar katta, ulkan ekanligini bilishga qodir emas-da. O'shuning uchun ular aytgan tasbihi hech qachon talab qilingandek bo'lmaydi. Payg'ambarimizning hadislaridan bir odam bir duoni aytdi, bir zikrni aytdi. Maloikalar haligi bandani aytgan zikrini nechta savob deb yozishlikni bilmasdan Robbisi subhanahu va taologa murojaat qilishdi, iltijo qilishdi. Parvardigor, anov banding shunaqa bir gapni aytdi, shunaqa bir zikr qildi seni. Qancha savob yozishni bilmayapmiz uni daftariga. Nima dedi bandam? Alloh biladi nima deganini. Lekin farishtalarni tilidan eshitishni xohlaydi. Banda aytdi: "Ya Robbi, lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika va azimi sultonik." dedi. Nima degani edi? "Ey Parvardigor, senga shunday hamd sano bo'lsin. Kama yanbaghi li jalali wajhik. Yuzingni ulug'ligi qanday bo'lsa, va azimi sultonik, saltanatingni buyukligi qanchalik bo'lsa, shunga yarasha hamd sano bo'lsin," dedi. Shunda farishtalar qancha savob yozishni bilmay qolishdi. Chunki farishtalar ham bilishmaydi Alloh taolaning yuzi qanchalar ulug', saltanati qanchalar buyuk. Yotib olinglar shu duoni. Ya Robbi, lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika va azimi sultonik. Qiyinmi? Qiyin emas.
Yodlab olinglar shu duoni. Lekin har qancha hamd aytmang, har qancha tasbih aytib Allohni poklamang, sizni tasbihingiz talab darajasida bo'lmaydi, chunki sizni amallaringiz baribir nuqsonli bo'ladi. Allohga tasbih aytishimiz, uni ulug'lashimiz lozim bo'ladi. Lekin Alloh taolo bizni tasbihimizga muhtoj emas, biz uni ulug'lashimizga muhtoj emas. Allohga tasbih aytish bizga kerak. Qanchalar Allohni ulug'lar ekanmiz, tasbih aytar ekanmiz, shu bilan Allohga yaqin bo'lamiz. Allohga qancha yaqin bo'lsak, ikki dunyoda saodat topamiz. Suv quymasangiz gul nima bo'ladi ahvoli? Quriydi, so'liydi, o'ladi. Xuddi shunga o'xshagandek zikr bo'lmasa, qalb qatiydi, qalb quriydi, qalb og'riydi, lekin sezmaysiz buni. Qalbingiz o'ladi lekin. Masalul ladzi yadhkuru robbahu wal ladzi la yadhkuru robbahu kamathalil hayy wal mayyit. Robbisini zikr qiladigan odam bilan robbisini zikr qilmaydigan odamning misoli tirik odam bilan o'lik odamning misoli o'xshaydi. Allohga tasbih aytish birodarlar bizga kerak, Allohga emas. Alloh taolo aytadi, astad billah. Va qala Musa in takfuru antum va man fil ardi jami'an fa inna Alloha la ganiyun hamid. Musa alayhissalom aytdi, agar sizlar o'zingizlar va yer yuzidagi barcha kishilar kofir bo'lsanglar ham Allohga zarar yetkaza olmaysizlar, zero Alloh sizlarni shukr qilishingizdan behojat hamd sanoyasi bo'lgan zot. Allohga kerak emas bizning tasbihimiz. Senga kerak banda. Ayt, Allohga yaqin bo'l. Ko'p ayt, Allohga yaqin bo'l. Allohga yaqin bo'lgandan keyin saodat top dunyoda. Sabbih isma robbikal a'la. Eng oliy zot bo'lmiş Parvardigoringizning nomini poklang. Bu birodarlar ilohiy buyruq. Sen tasbih aytayotganingda ufuqul a'lodasan. Eng oliy ulug' ish ustidasan. Mayda, rasil, past ishlar ustida emassan. Ta'assuf odamlarning juda ko'pi ayni mana shunday past, safsata, rasil ishlar bilan ovora bo'lishadi. Bu ishiga qachon pushaymon edi, bilasizmi? Ko'zi yumilib ochilgandan keyin. O'lib tirilgandan keyin biladi. Bu telefon ushlab o'tirishligi, zikr qilmasdan har xil narsalar bilan ovora bo'lganligi xato ekanligini umrini boy bergandan keyin tushunadi. Mana yosh kattalar bir paytlar bo'lar edi, kallalar shunaqa bir to'rt marta ishsiz yotlab olardingiz. Bo'larmidi? Bo'lar edi. Hozir bormi shu kallalar? Pushaymon bormi, yo'qmi? Pushaymon bora, telefon o'shagalar ettaroq ketadi kallalar. Ko'proq telefon o'ynaylik. Ko'proq telefon o'ynaylik. Ana shu pas, razil, safsata ishlar bilan ovora bo'lgan odam ahvoli nima bo'ladi? Alloh taolo aytadi, astad billah. Qul innal khosirin alladina khosiru anfusahum va ahlihim yawmal qiyama. Albatta ziyonkorlar qiyomat kunida o'zlariga ham, ahli oilalariga ham ziyon qilguvchi kimsalardir. O'ylanib ko'ringda, qachon oxirgi marta o'sha qo'lingizdagi telefonni yoki televizorni o'chirib turib dasturxon ustida bolachaqiz bilan yuziga qarab o'tirib bir Allohning bir oyatini yoki payg'ambarimizning biron bir hadisini muhokama qilgandingiz. Ancha o'ylanish kerak. Bir ikki oyda qaytarish kerak. Qachon o'tiradi? Yo'qlimatdi. Seni Allohga yaqin qilgan har bitta narsa tasbih. Seni Allohga yaqin qilgan har bitta so'z, har bitta ish bu tasbih bo'ladi. Sen Allohning azamati, qudrati, rahmati, intiqomi, lutfi, marhamati haqida tafakkur qilasan. Ana shu tafakkur qilishing tasbih. Burjlar haqida gapirding osmondagi. Allohni eslatdi, bu tasbih. Insonning jasadidagi bir ajoyibotlarni gapirib, odamlarga Allohni eslatding. Bu ham tasbih. Qur'on oyatlarini sharhlading. Shu ham tasbih. Senga Allohni eslatadigan har bitta narsa tasbih bo'ladi. Tushunarlimi? Innalaka fin nahari sabahan tawila. Albatta siz uchun kunduzi uzun, tinimsiz mashg'ulot bordir. Ya'ni zikrda bo'ling doim. Alloh taoloni zikr qilishlikni cheki yo'q.
Molu dunyoni, umuman borlig'ini, tabiatni chekish chegarasi bor. Har qancha pulingiz ko'p bo'lmasin, birodar, pulingiz cheki bo'ladi. Va pulingiz har qancha ko'p bo'lmasin, abetda bir chin ovqat yeysiz. Boshingizga bitta do'p kiyasiz. Bitta pastelda yotasiz. Bularda barining chegarasi bor. Ammo sen agar Allohni tanisang, poklab ulug'lasang, sen Xoliqul Kaun bilan aloqaga chiqding. Endi bu saodatni oldida dunyoning hamma matohi qadrsiz bo'lib qoladi. Tasbih Allohni unga loyiq bo'lmagan har qanday narsadan poklashing. Matta xoda sohibatan vala valada. Robbimiz subhanahu va taolo biron juft yoki farzand tutganmasdir. Qarang, kimdir aytishi mumkin, palonchini Alloh kofir qilib yaratdi. Kofir qilib yaratdi. Dunyoga kofir bo'lib keldi. U Allohning irodasini amalga oshirdi. Shuning uchun abadiy jahannamda bo'ladi. Bu birodarlar Alloh taoloni shaniga to'g'ri kelmaydigan gap. Allohni poklaying bu narsadan. Alloh hech kimni musulmon kofir qilib qo'ymaydi. Dunyoga kelganda fitratda tug'iladi. Islom fitratida. Rasulotganlar kulli mavludin yuladu ala fitratin. Har bitta chaqaloq islom tabiati bilan tug'iladi, keyin ota-onasi uni yo yahudiy qiladi, yo nasroniy qiladi, yo majusiy qiladi. Agar Alloh taolo bir bandani kofir qilib yaratgan bo'lsa, unda qiyomatda nima hisob-kitob qiladi? O'zi kofir qilib qo'ygan bo'lsa, o'zi bunaqa bo'lmaydi. Unda hujjat Allohni zarariga bo'lib qoladi-yu. Alloh taolo aytadi: "Wa hal nujazi illal kafur." Biz faqat kofir bo'lgan kimsaga yana mana shunday jazo beramiz. Boshqa oyatda hali mushrik bo'lgan kimsalar agar Alloh xohlaganida biz ham ota-bobolarimiz ham na mushrik va na biron narsani harom qilib olmagan bo'lar edik deyshadi. O'zlarining kufrini Allohning taqdiriga to'ngashadi. Alloh bizni shuna qilib yaratib qo'ydi deyshadi. Alloh bu narsadan pok. Subhanalloh. Kazalika kazzaballadina min qablihim hatta zaqu ba'sana. Ulardan avvalgilar ham to azobimizni totgunlaricha mana shunday yolg'onchi qilganlar. Qul hal indakum min ilmin fatukhrijuhu lana in tattabi'una illa dhon va in antum illa takhrusun. Ey Muhammad alayhisalom, ayting. Huzuringizda bizga ko'rsatadigan biron hujjatingiz bormi? Gapingizda to'g'ri ekanligiga. Sizlar faqat gumonga ergashmoqdasiz, sizlar faqat yolg'on so'zlamoqdasiz. Demak, Alloh taolo hech bir kimsani bironta ishga majbur qilmaydi. O'zi majbur qilib qo'yib turib, keyin qanaqa qilib hisob-kitob qiladi, birodarlar? Qul lillahil hujjatul baligha. Ayting, yetuk hujjat faqat Allohning huzuridadir. Alloh subhanahu va taolo o'zini doimiy suratda poklaydigan bandalardan qilishiga tavfiq berishini so'raymiz. Aqulu qawli hada va astagfirullohi li va lakum. Innalloha va malaikatuhu yusalluna ala nabiy. Ya ayyuhallazina amanu sallu alayhi va sallimu taslima. Assalomu alaykum va rahmatullohi.